Bütün dünyaya ko'rsatib, o'zbeklar nimaga qodirligini ko'rsatib qo'ydi. Bu endi qaranglar, erkaklarga o'xshab, osib, urib, zo'r muvaffaqiyatga erishdi. O'shaning uchun hammalar nomidan, butun O'zbekiston nomidan bahodir. Kelasi yana sportda ko'rsatadigan rezultatlarning yaxshi bo'lishini ham bilamiz. Sanga sog'lik, salomatlik, mana u telefonda onangni intervyulari chiqibdi. Yig'lab, xursand bo'lib gapirayotdilar. Baraka topgin, ota-onangning yuzini yerga qaratmading, respublikamizning yuzini yerga qaratmading. Prezidentimiz, bosh vazirimiz, butun O'zbekiston xursand. Sog' bo'lgin. Mana buni topshirishdan. Bahodir, tabriklaymiz uzoq kutilgan g'alaba bilan. Qanday his hayajonlar, qanday tuyg'ular? To'g'risi, bu g'alaba xayolimda tushdek ko'rinyapti. Men Olimpiada chempioniman, to'g'risi, men endi ishonmayapman, qanaqadir ichimda o'tadigan narsani hech qanaqa so'z bilan ta'riflab bera olmayman. Rahmat kattakon. Bu g'alabam bitta mening g'alabam emas. Butun O'zbekiston delegatsiyasi, butun xalqimizni, vatanimizni kutib turgan, duo qilib turgan xalqimizni, yurtboshimizni butun O'zbekiston g'alabasidan bo'ladi bu g'alabamni. Mustaqilligimizni 30 yilligiga bag'ishlayman inshaalloh. Bu medal butun O'zbekiston medali. Sizlar medallaringiz, rahmat hamma. Hurra!